Ham qamını oylab turgan oyingizdan aylanay. Spartipkalar bir jorashqan boyingizdan aylanay. Qo'lingizdagi kapkirni beringdagin kelinga, bizning nishon tumaniga bir qidirib kelingda. Umididan sor taksi minib keling og'ajon. Qarshi gris yo'llaridan yurib keling og'ajon. Qadir o'tir yo'limizni ko'rib keling og'ajon. Faqatgina kelganingiz hokim bo'la bilmasin. Yo'lingizga gullar yegib bayroqlarni ilmasin. Byudjetchi dugachilarim supur sidir qilmasin. Shu issiqda yo'l chetida oboralar bo'lmasin. Joningizga sherik bo'lib sehrgarlar jurmasin. Butka emas, butka deb sizni yo'ldan urmasin. Ha, aytgandek yurtalutda turib bizga qaramang. Charchab qolgan asabimiz yurtishkida toramang. Nuriston bor bu cho'llarda peshanasi tirlagan. Necha yillar intiq qilib biror pochcha kiymagan. Odimlari zamonaviy sovetskiy qishloqmiz. Krilovning ertagidan tushib qolgan qishloqmiz. Moda bo'lgan tatuajlar momada bor, qizda bor. O'rta Osiyoda bitta iz degan bizda bor. Nega sizni taklif qildim? Muammo bor og'ajon. Olmisoqdan qolgan bizda bittagina bog'cha bor. Devorlari ko'nagina oyvonchasi juda tor. Bolangni qo'yay desang, ming birinchi navbat ol. Hokim bo'va muammong hal qobilimdan qosh deydi. Bankdan kredit ola solib uydan bog'cha och deydi. SSRning kottejida bog'cha ochib bo'laman. Davlat bog'cha qurib bersa qasat bo'lib qolaman. Sizni joman desak agar ko'r bo'lamiz og'ajon. Siyosatni tushunmagan g'ur bo'lamiz og'ajon. Rahbarlikning ishi qiyin, qorasi bor, oqi bor. Lekin og'a g'osnangizda bolalarning haqqi bor. Tilimizga yerq berdingiz, sizdan juda rozimiz. Har bir chiqqan qarorlarga biz o'zimiz qozimiz. Bog'cha siti qurishmas-ku, investitsiya kerakmas. Besar jurgan bolajonlar jurtimizga bezakmas. Nuristonga katta bog'cha qurib duo olamiz. Xursand bo'lgan onalarning yuragida qolingiz. Mayli bizning Nuristonga turk aktyori kelmasin. Kaltapaxin biror ayol orqasidan jilmasin. Mayli bizning ullarimiz Dubaylarga uchmasin. Mayli bizning kuyovlarda habib kelib quchmasin. Men ham yozgan she'rim uchun tamagirlik qilmayman. Boz ustiga mashinani haydashni ham bilmayman. Faqatgina bolajonlar bog'chalarda o'ynasin. Cho'limizning issig'ida ko'cha sonqib jurmasin. Erkinlikka zo'r ishonib aytib qo'ydim she'rimni, esim bilar chaqirtirib qo'rqizmasda erimdi.